O'zbekistonda yangilik, yo butun dunyoda yangilik. Mana super mega o'chog'imiz. Bu albatta hazil, aziz birodarlar. Sog'misizlar, salomatmisizlar? Mana yigitlar bilan, do'stlaring bilan походка larga chiqqanlaringda kerak bo'ladigan narsa yasaganmiz mana. Qozon tushadi. Olamiz. Kichkina qozonni qo'ysak tushmayapti. Bunga ham yechim bor. Mana kichkina qozon ham tushaveradi. Keyin yana bitta qulaylik tomoni bu o'choqchamizni yengil, keyin yengil mashinani orqasiga qulay joylanadi. Shunday solasizda do'stlar bilan dam olgani tog'larga bemalol chiqib ketaverasiz. Juda qulay narsa. Keyin narxiga kelsak, narxi ham juda qimmat emas. O'chog'imizni o'zi 250 ming so'm turadi. Kimga zarur bo'lsa, yetkazib berish xizmati bor. Faqat pulli yetkazib berish xizmati. Bizni manzilimizga kelsak, Farg'onani Chimyonida joylashgan. Kimga shunaqa narsalar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.